hozirgi yo'lda yurishda maqsadi Denov Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozdilar. Men birovga ishonmasdan, nima qilsang birovga ishonsang yolg'on gapiradi, ha, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri, sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqir-tuqur yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, mana shu yo'l Abduvaliyev bilan bilan menga bir 15 kun ichida o'zing e'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlarni shu yo'llarni qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarni ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joy-joyiga qo'yish kerak bo'lsa,